Uff, kuchimga tegdi, mana shu yerga o'tib olishadi hozir. A bu алкаш-ku, bunga nimasi yordam berasizlar? Скорый chaqiringlar, olib ketadi. Hayf bunga dorilar. Вообще, naryoqqa yotqizib qo'yaylik, kelinglar sizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qarang, 2 kundan beri ichim kelmayapti, qotib qolgandi. Qanaqa dori bersangiz bo'ladi, qanaqa ichsam bo'ladi? Shu maslahat bering. Ichingizni yumshatish kerak. Shu ichim yumshatishim kerak. Aytyapman, ichim qotib qolgan. Qanaqa dori berasiz? Qanaqa dori ichsam bo'ladi? Hozir. Alo. Opa, Nimaga kirasan? Qo'rqitib chiqib keting, hukumat bu yerga nimaga kirasiz? Qarab oling, Voy, betingiz bormi? Sizni chiqib ketmabdi, yozib qo'yganmiz-ku. Ha, chaqirdim, eshitmadingiz. Boring, chiqib keting, qaramaymiz sizga. Dori bormikan? Yo'q. Yo'q ekan. Sizda insof yo'q ekan, bilasizmi? Ertalab sahar 3da ham odam kasal bo'ladimi? Sal bir hech bo'lmasa 9ni poylab tursangiz bo'ladi. G'alatimi siz? Kasal bo'lish men o'zim qo'limda emas-ku. Man gapirib olay. Man o'qiganman shu sohada, bilasiz. Man farmatsevtman. Ba'zichi doktorga yotsangiz, обход ham soat 9da bo'ladi-da. Ungacha aqlib yotishingiz kerak, indamasdan. Xo'p, bormikan dori, yo'qmikan? Mana bu 3ta doringiz bor ekan, oxirgisi yo'q ekan. Aha. Uni qayerdan topsam bo'ladi? Ha, Xizmatdan topasiz, yo cho'ntagimni qarab bering. Katta xolangizni man qayerdan bilaman? Mana shuncha apteka bor yon atrofimizda. Qarang, shuni topib berdim sizga, rahmat deng. Yarim kechasi Hop, 2da hop, kelib hop. menga ming'irlaysiz. Xo'p. Rahmat. Naqdmi? Yo'q, kartadan to'layman. Nima bu o'ynayapsizlar? Ha? Man necha marta aytganman, o'ynaydigan joyimi sizlarga? Boringlar, opa aytib beraman hozir sizlarni. Hozir bu dori bizada yo'q-da, uni o'rniga man sizga plyonkasi bor, keyin tabletkasi bor. Buni man bittada hozir topib oling. Qaysi biri kerak sizga? Plyonочныйmi, tabletkami? Beravering, qaysi biri yaxshi bo'lsa. Keyin man sizga qaytarib bermayman. Borasiz ham bitta xotiningiz ming'irlaydi, man buni demovdim deb. Keyin kelsangiz man qaytarib olmayman. Yo'q, mayli, beravering, Man yaxshisini. xotiningiz bilan gaplashib oling, hech nima. 578 ming bo'ldi sizdan. Aha. Bu paketga solib berasizmi? Voy, paketimiz qolmagandi, uzr. Qolmagan, qolmagan, ketavering.